Assalomu alaykum. Bugungi Sharq qo'lyozmalari ko'rsatuvining navbatdagi sonida 19-asrda yashagan tarixchi, sayyoh, diplomat Mir Abdulkarim Buxoriy qalamiga mansub Markaziy Osiyo tarixi nomli asar xususida so'z yuritiladi. Mazkur asar mintaqa tarixi hamda geografiyasini tadqiq etishda katta ilmiy qiymatga ega. Asarning o'ziga to'xtalishdan avval muallif xususida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsak. Mir Abdulkarim Buxoriyning yozishchi, uning hayoti va faoliyati asosan turli safar va sayohatlarda o'tgan. Uning o'zi bu haqda asarida Kamilay Kamtarin yoshlikdan to hozirgi zamongacha turli mamlakatlarda bo'ldi. Ko'plab ulamoyi fuzalo arboblarning sharafli majlislarida bo'ldim deya ta'kidlab o'tadi. Mir Abdulkarimning asli kelib chiqish borasida fanda biroz bahsli munozaralar mavjud. 20-asrdagi Qomus al-A'lom asarida qayd etilishicha muallif asli kelib chiqishi Buxorolik ulamolardan bo'lgan. Uning Markaziy Osiyo tarixi nomli asari bu shartli nomlangan bo'lib, bu asarning ilk sahifalarida mana bu yerda ko'rib turishimiz mumkin. Mir Abdulkarim bin Mir Ismoil Buxoro elchisi sarkotibi deya o'zini imzosini qo'ygan. Ya'ni u o'zini Buxorolik ekanligi xususidagi fikrlarni asarni dastlabki sahifalarida va ichlarida ham berib ketganligini ko'rishimiz mumkin. Yuqorida qayd etib o'tganimizdek, muallifning hayoti asosan turli safar va sayohatlarda o'tgan. Xususan uning o'zi 2 marotaba Kashmirga borganini asarida qayd etib o'tgan. U dastlab 16 yoshida o'sha Hirotdan Qandahor, Qobul, Peshavor, Muzaffarobod orqali borgan bo'lsa, keyingi safarini u aynan Buxorodan amalga oshirilgan, Buxorodan Moskvaga, u yerdan Yorkent, Qoshqar, Tibet orqali Kashmirga borib va aynan shu yo'l orqali qaytib kelganini bayon etadi. Mir Abdulkarim Buxoro amirligi faoliyatida ham xizmat ko'rsatgan bo'lib, uning amirlik faoliyatidagi xizmati Amir Haydar hukmronligi davriga to'g'ri keladi. Dastlab u devonxonada xizmat qilgan bo'lsa, 1804 va 1805 yillarda elchilik tarkibida turli lavozimlarda faoliyat ko'rsatgan. Xususan u o'zini asarida bayon etilishicha 1807 yilda Buxorodan Istanbulga Mirzo Muhammad Yusuf boshchiligida jo'natilgan elchilik tarkibida u ham birga hamrohlik qilgan va muallif ushbu asarida ushbu elchilik haqida ham bayon qiladi. Ya'ni kim elchilik Istanbulga kelgandan keyin oradan bir yilcha vaqt o'tadi. Shu vaqt oralig'ida hududda yuqumli kasallik tarqab, elchilar va elchilik tarkibidagi barcha xizmatkorlar vafot etadilar. Muallif o'zini asarida bu voqeadan nihoyatda qayg'uga botganini va ancha vaqtgacha o'ziga kela olmaganini ta'kidlaydi. Ma'lum muddatdan so'ng esa u shu yerda qolib uylanadi. Lekin hayotining keyingi qismi yana shu shaharda o'tganmi, yo'qmi, bu haqda aniq ma'lumotlar mavjud bo'lmasa-da, biroq 1830 yilda u aynan Istanbulda vafot etgani xususida biz ma'lumotlarni uchratishimiz mumkin. Asarni o'ziga mazmuniga to'xtaladigan bo'lsak, afsuski bu asarni qo'lyozmasi bormi degan tabiiy savol tug'iladi. Bu asarning qo'lyozmasi Tojikiston Fanlar Akademiyasining Sharshunoslik instituti fondida Haqoiq al-Umur nomli ostida saqlanadi. Hozir qo'limizdagi nusxa esa bu 1876 yilda nashr qilingan nusxalardan biri hisoblanadi. Endi bu asarni nomlanishi borasida so'z yuritadigan bo'lsak, bu shartli nom berilgan, ya'ni Markaziy Osiyo tarixi deb. Bu asar 1817-18 yillarda fors tilida bitilgan bo'lib, unda Xuroson, Buxoro, Xiva, Qo'qon xonliklari tarixi yoritilgan. Bu asarning nomlanishi borasida yana boshqa ma'lumotlar ham bor. Xususan, tadqiqotchi Ilyos Nizomiddinovning qayd etishicha,
Bu asar Orta Osiyoda shuningdek tarixiy nadimiy nomi bilan ham mashhur. Mazkur asar, ya'ni Markaziy Osiyo tarixi asari buyurtma asar hisoblanadi. Ushbu asar turkiyalik istanbullik amaldor Orif Bey Afandi marosimlar boshqaruvchisi bo'lib faoliyat ko'rsatgan shu shaxsni buyurtmasiga ko'ra yozilgan. Bu shaxs Abdulkarim Buxoriydan Xuroson, qisman o'sha Hindiston, Turon mamlakatlaridagi vaziyat va bu yerda o'sha 1747-yildan boshlab hukmronlik qilgan Afg'on podshohlari va boshqa hukmdorlar, shuningdek jahonning boshqa qismida ro'y bergan voqealar haqida ma'lumot yozib berishni so'raydi. Va shu tariqa bu asar yuzaga kelgan. Shu o'rinda ta'kidlab o'tish lozimki, 1747-yil mintaqa tarixida keskin burilish yasagan yil sifatida tarixga muhrlanib qolgan. Xususan 1747-yilda o'sha Xurosonda Ahmad shohning Qobul taxtiga o'tirishi yoki bo'lmasa aynan shu yili Eron hukmdori Nodir shohning o'ldirilishi yoki bo'lmasa mazkur yilda Buxoroda Muhammad Rahimxonni hokimiyatni qo'lga olishi singari muhim hodisalarni, voqealarni keltirishimiz mumkin. Yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, bu asar tarixiy memuar hamda geografik asar hisoblanadi. Bu yerda juda ham ko'plab mamlakatlar, shaharlarni tarixi, o'ziga xosliklari yoritib o'tilgan. Muallif shuni ta'kidlaydiki, bu shaharlarni o'z ko'zim bilan ko'rganman. Ayrimlarini esa o'sha sayyohlardan eshitgan rost hikoyalarim asosida yozganman deb ta'kidlab o'tadi va shundan biz bilib olishimiz mumkinki, muallif asardagi ma'lumotlarni ishonchli ekaniga alohida urg'u qaratgan. Mazkur asar 1830-yilda, ya'ni o'sha 19-asrda to'liq yozib tugatilgan va Qohiradagi mashhur bosmaxonalardan birida chop etilgan. Oradan ma'lum vaqt o'tgandan keyin, ya'ni 1876-yilda mazkur asar fransuz tarjimoni Sharl Shefer tomonidan nashr qilingan va aynan shu yilning o'zida bu asarning fransuz tiliga tarjimasi ham qilinib, u ham nashr qilingan. Yuqorida ta'kidlaganimdek, asarning qo'lyozma nusxalaridan biri o'sha kataloglarda bu haqda ma'lumot keltiriladi. Tojikiston Fanlar Akademiyasining Sharshunoslik institutida Haqqoiq al-Umur nomi bilan saqlanadi. Nimaga bunday saqlanadi degan savol ham tug'ilishi tabiiy. Biz asarni oxirgi sahifasiga qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda muallif asarni yakunlar ekan va Haqqoiq al-Umur deb yozib qayd etib o'tgan. Ya'ni biz bunda ko'rishimiz mumkinki, asarning yana bir nomi Haqqoiq al-Umur deb ham atalgan bo'lishi mumkin. Buni ma'nosi narsalarning asl mohiyati degan mazmunni bildiradi. Asarni mazmuniga kengroq to'xtaladigan bo'lsak, asar 18-asr o'rtalari, 19-asr boshlaridagi tarixiy voqealarni qamrab oladi. Shu bilan birga muallif turli mamlakatlar va shaharlarning o'ziga xosliklarini birma-bir bayon etadi. Bu esa muallifning katta tajribaga ega geograf bo'lganini ham bildiradi. Xususan u asarida o'sha Hindiston mamlakati xususida ham to'xtalib o'tar ekan, uning ushbu mamlakatning ko'plab shaharlarida temir, qo'rg'oshin, simob, oltingugurt, kumush konlari bo'lganini ta'kidlaydi va ko'plab ziravorlar yetishtirilishini, shaharlardan kelib tushadigan daromad bevosita davlat xazinasiga yo'naltirilishini ta'kidlab o'tadi. Asardagi tarixiy voqealar Xurosondagi siyosiy vaziyat, xususan Safaviylar sulolasining zaiflashuvi va buning oqibatida Afg'on jamoasining bunga qarshi bosh ko'tarishi voqealari bilan boshlanadi. Va 1747-1819-yilda Xurosonda hukmronlik qilgan Duroniylar sulolasining tashkil topishi va bu bilan bog'liq voqea hodisalar batafsil bayon etiladi. Asardagi voqealar shu tarzda berilganki, mana har bir hukmdorning
yoki sulola vakillari bo'lgan shahzodalarning faoliyatiga muvofiq tarzda yoritilgan. Shu sababli biz biron bir tarixiy voqeani bir necha joyda takroran ham uchratishimiz mumkin. Bundan tashqari muallif o'sha hukmdorlarning muhrlariga ham to'xtalib o'tganki, ya'ni muhrda keladigan yozuvlarga bu esa o'ziga xos qimmatli ma'lumotlardan sanaladi. Xususan mana bu yerda biz ko'rib turibmiz. Temurshoh ibn Ahmad Shoh Durroniy bu yerda uni muhri xususida so'z yuritiladi. Ya'ni Temurshohga podshohlikning berilishi Allohning inoyatidan edi degan mazmundagi so'zlarni o'qishimiz mumkin. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, muallif Xorazon tarixiga anchayin batafsil to'xtalib o'tgan. Buni ikki jihat bilan izohlashimiz mumkin. Birinchi navbatda muallifni o'zi ta'kidlagandek, uning ko'plab o'sha ulamoi fuzalolar, davlat arboblari majlislarida ishtirok etib, ko'plab qimmatli ma'lumotlarni eshitish imkoniga ega bo'lgani bilan izohlansa, ikkinchi tomondan 18-asrda Mahmud Shoh Durroniy hibsdan qochib Buxoroga kelgan vaqtda Mir Abdulkarim Buxoriy ham unga hamrohlik qiladi va shu hamrohligi natijasida u bilan ko'p hamsuhbat bo'ladi va Iron, o'sha Afg'oniston hududidagi vaziyatlar haqida nodir, kamyob ma'lumotlarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lgani bilan ham izohlashimiz mumkin. Mazkur asarda Buxoro, Xiva hamda Qo'qon xonlari nasabnomalari hukmdorlar faoliyati bilan bog'liq muhim jihatlar ham aks etgan. Xususan mintaqadagi etnik guruhlar, turli qabilalar haqida qiziqarli ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Mana asarning 44-sahifasida o'sha aynan o'zbek xonliklari tarixi boshlanadi. Bu yerda biz muallifning Ashtarxoniylar sulolasini zaiflashuvi, Nodir shohning Movarinahrga bosqini va bunda Abul Fayz xonning qo'shinlar nisbatini to'g'ri baholay olib, uning niyati sulh tuzish bo'lgan ekanligini muallif ta'kidlab o'tadi. Xususan bir Abdulkarimning fikricha Nodir shohning Movarinahrga bosqinini Abul Fayz xon bu haqda xabar topgandan keyin Mir Abdulkarim Buxoriyning fikricha Ashtarxoniy hukmdor o'zini qo'shini Nodirshohning qo'shiniga kuchi yetmasligini tushunib yetadi va Nodirshohning qab huzuriga Peshovarga o'zining ishonchli kishilari bilan birgalikda joybor hojalarini turli tuman sovg'a salomlar bilan yuborib taslim bo'ldi deb keltiradi. Uning Mir Abdulkarim Buxoriyning ushbu jarayon haqidagi fikrlari boshqa manbalardan biroz farqli, ya'niki u Abul Fayz xonning niyati faqatgina sulh tuzish bo'lgan, taslim bo'lgan degan fikrlarni qayd etib o'tgan. Bundan tashqari Mir Abdulkarim Buxoriy Buxoroda Muhammad Rahimxon, Xivada Eltuzarxon boshchiligida hukumatda ro'y bergan islohotlar, shuningdek ushbu xonliklardagi turli etnik guruhlar, xonlarning nasabnomalari haqida ham o'zini qarashlarini ochiq-oydin tarzda bayon etadi. Va eng qiziq jihati o'sha o'zbek xonlarining fe'l atvori xususida ham to'xtalib, o'zini fikrini bemalol bildira olganini biz asarda ko'rishimiz mumkin. Masalan, o'sha o'zimiz bilamiz, Amir Shoh Murodxonni, Amir Haydarni otasi. Amir Shoh Murod o'ta dindor kishi bo'lganligi turli manbalarda qayd etilgan. Abdulkarim Buxoriy ham buni ta'kidlaydi. Lekin shu bilan birga uning kamchiliklarini, salbiy jihatlarini ham ochiq-oydin bayon etadi. Xususan, muallif aytadiki, u o'ta mutaassib edi deb keltirib o'tadi. Ya'ni Shoh Murodni o'ta mutaassiblikda ayblaydi. Uning davrida Shiya mazhabidagilar quvunga uchragani, marv bilan bog'liq o'zaro mojarolar va oxir oqibatda marvning taslim bo'lish voqealarini o'zining fikrlarini bildirgan holda bayon etadi. Qayd etish lozimki, Mir Abdulkarim Buxoriyning Markaziy Osiyo tarixi nomli asari
mintaqamiz tarixi, geografiyasi, etnografiyasini o'rganishda katta ilmiy ahamiyat kasb etadi. Biroq shuni ham alohida ta'kidlab o'tish lozimki, bu asarga hali to'la yetarlicha e'tibor qaratilgani yo'q. Vaholanki bu asarda juda ham ko'plab boshqa asarlarda uchramaydigan qimmatli ma'lumotlarni olishimiz bilan birga muallifning har bir tarixiy vaziyat, tarixiy voqeaga o'zining shaxsiy munosabatini ham bilib olishimiz mumkin. Shu jihatdan bu asarni o'zbek tiliga ilmiy izohli tarjimasini amalga oshirish va uni keng ommaga taqdim etish kelgusidagi asosiy vazifalarimizdan biri sanaladi. Shu bilan bugungi Sharq qo'lyozmalari ko'rsatuvining navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.